Guli, xullas, shunaqa gaplar. Bu mahallada hamma mani taniydi. Yo'q. 7 yoshdan 70 yoshgacha. O'zizni mahallangizda bemalol his qilib yuraverasiz. Xullas, gap ko'paytirmay, bu mahallada hamma mani taniydi. O, чёрт! Kim bular? Bilmadim, aylanib kelib qolishib shekilli-da. Bor, olib kel. O, buyoqqa. Tushunmadim. Kerak bo'lsa, o'zing-ki. Voy! O'zidan ketibdi-yu bu, yuringlarchi. O, Romeo va Julietta. Bizning mahallaga mehmon bo'lib qolibsizlar. Nima qilyapsizlar bu yerda? Aylanib yuribmiz. Ey, parkda aylanasan, mahallada emas. Xo'p, nima xohlayapsizlar mandan? Xullas, gap ko'paytirma. Bolalar, qo'yinglar. Nima qilyapsizlar, bolalar? Yoningda hamma narsani chiqar. Bo'l tez. Eh, tushunmadim. Bo'ldi, bolalar, tushundim. O, iPhone u. O, pullar, o. Boshqa hech nima yo'qmi? Yo'q, boshqa hech narsam qolmadi. Rostdan hech nima yo'qmi? Bolalar, qo'yinglar. O, hech nima yo'q a? Yo'q, hech narsam qolmadi. Unda qizingning narsalarini ber. Tushunmadim. Ay, ko'zim. Bolalar, olib keta qolinglar, mayli, ketinglar, O, iltimos. o, mana siz tushungan qiz ekansiz, mana. O, tishlangan olma ishlatarkan bular faqat. Wow! O, menga qara. Bo'ldi, ketdi. Ey, bu mahallada qaytib seni ko'rmay. Guldon. Zo'r bo'ldi. Faqat iPhone ishlatar. Guli, men bunaqa bo'lishini xohlamovdim. Yo'q, shunga ham siqilasizmi? Topiladigan narsa-yu. Mani kechir. Kechirim so'ramang. Adamga aytaman, bir kunda topadi ularni. Yo'q, e. Mana 6 bilan valet. 7 ga 10. Bo'ldi. Нормальный pulga sotib keldim mana narsalarni. Ey, bugun zo'r bo'ldi, вообще. Gap yo'q. Zo'r ishlar. Izzat, endi nima qilamiz? Nima plan? Menda bitta plan bor. Ertaga O'zsanlar. Nima qattiq urdilaring? Ko'zim yomon og'riyapti-yu. Basharamni qaralaring, nima qilib tashladilaring?